O'zbekiston xalq artisti Qunduz Mirkarimova vafot etdi. Qunduz Mirkarimova, raqqosa, baletmeyster, O'zbekiston xalq artisti, SSR xalq artisti, Do'stlik va xalqlar do'stligi ordenlari, ko'pkarra respublika va xalqaro tanlov va festivallar laureati kabi nufuzli davlat mukofotlari sovrindori. Qunduz Mirkarimova 1928-yil Toshkentda tug'ilgan. 1951-yil Moskvada Katta teatr qoshidagi xoreografiya bilim yurtini tugatgan. 1951-1973-yillar O'zbekiston davlat filarmoniyasida ishlab, G'ayratli qiz, Katta o'yin, Xorazmcha raqs, Uyg'urcha raqs, Rohat, Jonon, Nay navosi, Bahor tongi, Tanovar, Zang o'yin, Pomir raqsi, Dildor, Gulruh, Raqqosasidan, Cho'li Iroq, Guldasta, Tog' raqs, Usmoni raqsi, Gulnos kabi mumtoz xalq va zamonaviy hamda qardosh xalqlar raqslarini ijro etgan. 1951-yil 1973-yillar Toshkentdagi Alisher Navoiy nomidagi Katta opera va balet teatrida raqsga tushgan. 1973-yildan 1979-yilga qadar O'zbekiston xoreografiya oliygohida dars bergan. 1979-yildan Mirkarimova M. Turg'unovayeva nomidagi Bahor milliy ansambli rejissyor, baletmeyster, badiiy rahbari bo'lib ishlagan. Raqs sirlarini Mukarrama Turg'unboyeva, Roziya Karimova, Gavhar Rahimova, Natalya Gubiskaya kabi buyuk raqqoslardan o'rgangan. Ko'plab o'rgangan raqslari Turg'unboyeva uslubidadir. Ular orasida Toshkent zangi, Qo'qoncha doira raqsi, Yor istab, Tanovar 1 va 2, 3, Yangi Tanovar, Toshkent tanovari, Farg'ona tanovari, Namangan tanovari, Qo'qon tanovari, Adolat tanovari, O'rik gullaganda, O'zbekiston qizlari, Navruz raqsi, O'zbek miniatyuralari, Hamsa raqsi, Zebiniso Uvaysi, Nodira, Dilshod Zulfiya, Xotira, Ona qalbi kompozitsiya, Barigal kompozitsiya, Salom ayting, Katta buxorcha, Bisyor, Olmacha anor, Suzana, Palak, Paxta. Shuningdek u arab, Tunis, Yapon, Turk va Koreys xalq raqslarini ham ijro etgan. Xitoy, Iroq, Shvetsiya, Norvegiya, Finlandiya, Fransiya, Italiya, Angola, Malta, Gvineya, Mozambik, Tunis, Shimoliy Koreya, Almoniya, Avstriya, Polsha, Bolgariya, Chexoslovakiya, Vengriya, Yugoslavakiya, Ruminiya, Laos, Meksika, Ispaniya, Argentina, Kanada, Kuba, Gretsiya, Angliya, Shotlandiya, Braziliya, Vyetnam kabi mamlakatlarda bo'lib o'zbek raqslarini namoyish etgan. 1964-yildan Toshkentda xoreografiyadan dars beradi. Uning ko'plab o'quvchilari ham iqtidorli raqs ijrochilari sifatida tanilgan. U O'g'loy Muhammedova, Sveta Tursunova, Gavhar Aminova, Dilafruz Jabborova, Qizlarxon Do'stahmedova, Malika Ahmedova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar Gurchehra Jo'rayeva, Zulayho Asomova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at ardobi Yulduz Ismatova, Tojikistondagi Zebo ansamblining tashkilotchisi Zebo Abinzoda va boshqalarga dars bergan. Respublika xalq artisti Qunduz Mirkarimova uzoq va baxtli tarixiy va ijodiy hodisalarga boy hayot kechirdi. Hayot taqdir nomli qisqa bekatlarda to'xtab, raqsning shiddatli girdobida aylanishda davom etmoqda. Uni tanishgan va bilishgan, sevishgan va go'zallikni asl shaydolari va qator ishqibozlari sevishda davom etmoqda. Va hatto teleekranda mahoratli raqsiga bir lahzagina bo'lsa-da, shohid tomoshabin ushbu timsonni yuragidan o'chira olmaydilar. Igor Moisiyev va Mayo Plesiyskaya kabi buyuk raqs arboblari o'zbek raqsining mahoratli dahosiga bo'lgan samimiy zavqni bildirishgan. Xoreografiyaning beqiyos primasi, baletmeyster, afsonaviy o'zbek raqslarining sahnalashtiruvchisi butun dunyo tan olgan. Butun xalqning sevimli raqslari bo'lmuş Xotira, Gulnos, Paxta va boshqa ko'plab raqslarni betakror ijro etgan va sahnalashtirgan. Bugun ham Toshkent davlat oliy xoreografiya maktabi devorlar ortida yosh raqqosalarga dars berib kelmoqda edi. Hozirda ushbu maktab direktori Qunduz Mirkarimovaning shogirdi respublika xalq artisti Guli Hamroyevadir. Qunduz Mirkarimova SSR xalq artisti 1996-yil.
va o'zbek xalq artisti 1984-yil. Shuningdek, Mukarram Turg'unboyeva nomidagi mukofotlar sovrindori sanaladi. 1994-yil. 1999-yil Do'stlik orderi bilan taqdirlangan. Kunduz Mirkanimova 1928-yil Toshkentda tug'ilib, 2019-yil 11-iyun sanasida hayotdan ko'z yumdi. Kanalimiz va jamoamiz nomidan oxiratlari obod bo'lishini va joylari jannatda bo'lishini tilab qolamiz. Va shu asnosida yaqinlariga Allohdan sabr toqat tilab